Moziyga nazar tashlasak, ajdodlarimizning diniy va dunyoviy ilmlarda benazir bo'lib, turli sohalarda izlanish va tadqiqotlar olib borib, millat ravnaqi uchun beqiyos hissa qo'shganligiga amin bo'lamiz. Ana shunday zotlardan biri 20 asrning munavvar siymolaridan biri. Hoji Domullo, Hazrati Mavlaviy singari nomlar bilan e'zozlangan Muhammadjon Hoji Rustamjon o'g'li Mavlavi Hindistoniydir. Hoji Hindistoni domla 1892 yılda hozirgi Uchko'prik tumanidagi Chorboq qishlog'ida tavallud topgan. Otalari oddiy dini bilimga ega bo'lgan inson bo'lgan. U kishi 14 yoshida o'zini qishlog'ida, undan keyin Qo'qon shahridagi madrasalarda ta'lim olib, 14 yoshida qori qurro bo'lib, Qur'on hafizi bo'lib yetishgan va islomiy ilmlarni puxta egallab o'rgangan. Hoji domla yoshlik chog'larida nihoyatda ilmga haris kishi edilar. Ramazondan ilgari bir oy oldin Qur'on takror qilish uchun Shohi Mardonga borardilar. U vaqtda odamlar ziyoratga arabada borishgan, domlaning pullari yo'qligi uchun piyoda borishga majbur bo'lganlar. Bir safar kavushlarni ichib, xaltalariga solib, oyoqolang boradilar. Sababi yangi kavush, agar kavushlari yirtilib qolsa, yangi kavush olish uchun pullari yo'q edi. Shohi Mardon maydonidagi hovuzlarni birini atrofida qizlar ziyoratchilarga non sotib, asr namozi vaqtida uylariga qaytishardi. Bir kuni domla kelayotsalar, bir qiz hovuz labida yig'lab o'tirgan bo'ladi. Qizni yoniga borib, yig'layotganligi sababini so'raydilar. Shunda qiz: "Men ertadan kechgacha non sotgan pulimni shu hovuzga tushirib yubordim. Endi meni o'ldiradilar. Onam o'gay, o'zimni onam o'lib ketgan", deb aytadi. Domlaning qizga nihoyatda rahmi keladi. Pulni hovuzning qayeriga tushirib yuborganligini so'raydilar va o'zlari hovuzga bir necha marotaba sho'ng'ib, shu pulni topib hamyoni bilan olib chiqib beradilar. Qiz esa benihoyatda xursand bo'ladi. Shunda domla qizga aytadilarki, "Meni ilming ziyoda bo'lsin deb duo qilgin", deydilar. Qiz domla o'rgatganidek qiblaga qarab duo qiladi. Domlaning fahmi olmay, shu yodlashga biroz qiynaladigan odatlari bo'ladi. Shu vaqtdan ko'p bu borada yig'lab ham olar ekanlarda. Shundan keyin qizni duosidan keyin domlaning fahmi oshib, tez yodlaydigan bo'lib qolar ekanlar. Ya'ni yetim qizning duosi zoya ketmaganligiga sabab desak ham bo'ladi. Va shundan keyin u kishi o'z ilmini ziyodalashtirish uchun Buxoro madrasalarida ta'lim oladi. Ayni o'smirlik, yigitlik paytlarida inqilobiy o'zgarishlar sababli u kishi Buxoroda ilmni to'xtatib, undan keyin Afg'onistonning Balx, Mozori Sharif degan shaharlarida ta'lim oladi. Chunki o'sha davrlarda madakorlikka olish hodisasi yuz bergan paytda u kishini ham madakorlikka yozib qo'yilgan bo'ladi. Shuning uchun otasini fikriga ko'ra u kishi yurtiga qaytmasdan Afg'oniston tomonlariga o'tib ketadi va shu yerda talib ilmlar bilan birgalikda afg'onistonlik, o'zbek va boshqa millatga mansub ulamolardan ilm saboqini olishni davom ettiradi. Mana shu joyda bu kishi Qozi Mir Muhammad degan zotni shogirdi bo'lishga musharraf bo'ladi bu kishi Mozori Sharifda. Bu kishi o'z davrida o'sha davrdagi Afg'oniston hukumatidagi 4 ta katta qozilardan biri bo'ladi. Va G'avslazam avlodlari bilan aloqador bir tabarruk shaxs bo'ladi. Mana shunday ulug' insonning qo'lida Buxoroda o'rgangan ilmlarini u kishi mukammallashtiradi. Shundan keyin bu zehni o'tkir, juda ham odobli, kelajagi islom dini uchun ko'p foydalar yetishi mumkinligini bilib bu kishi, "Endi sen ilmingni Hindistonda davom ettirasan. Hindistonda Ajmer shahrida Usmoniya madrasasida sen ta'limni davom ettirasan", deb u kishiga vasiyat qiladi. Bu
ustoziga ko'p xizmatlar qilib, uni janozalarini ham o'zi ishtirok etib, undan keyin u kishi bergan quloq bilan va boshqa noyob anjomlar bilan Ajmir shahriga borib, bu yerdagi ustozlarni topib, o'sha yerda ilmini davom ettiradi va 8 yil davomida hozir ham ma'lum va mashhur bo'lgan Usmoniya madrasasida ta'lim oladi va o'sha madrasaning diplomini olishga ham muvaffaq bo'ladi. Bu yerda u arab tilini o'rganish bilan birgalikda pushtu tilini ham, boshqa yerdagi tillarni ham o'rganib, yetuk mutaxassis bo'lib yetishadi. Men 20 yil dunyo kezib, ilm o'rgandim. Biror kishining savoliga javob bergan bo'lsam yoki biror rivoyatni aytgan bo'lsam, Parvardigor oldida mas'uliyatni to'la his etgan holda aytganman. Mavlaviy Hindistoniy. Domla Buxoroda ilm olish mashaqqati bilan mashaqqatini chekib yurgan bir vaqtlarda talaba ilmlar orasida yangi dars boshlashdan oldin mudarris domlaga dasturxon qilish uchun pul to'plash odati bo'ladi. Sharhimulla Jomining mansubot qismini boshlashdan oldin pul to'plash kerak bo'ladi. Muhammad Sharifga ham 3 so'm soliq tushadi. Ammo Muhammad Sharif domlada pul yo'q, topmasa darsga kelishga uyaladilar. Nochor qolib, kambag'alchilikdan Parvardigorga nola qilib, hujralariga qaytayotsalar, bir tosh yonida yaltirab turgan narsani ko'rib qoladilar. Borib qarasalar, qo'llariga olsalar, u xotinlar qo'liga taqadigan tilla uzuk bo'ladi. Xayollardan o'tkazadilar. Agar shu uzukni 3 so'mga sotsam, soliq pulidan qutulaman deb. Labi hovuz bo'yidagi uzuk firishlarga olib boradilar. Ulardan biri uzukni 20 so'mga, yana biri 40 so'mga va nihoyat 80 so'mga sotib olishga qaror qilishadi. Domla bundan benihoya xursand bo'lib ketadilar. Qarangki, Parvardigor bir yillik domlaning istiqomat maishati uchun yetarli pulni bir kechadayoq yetkazgan edi. Muhammadjon domla uzoq yillar ilm o'rganish uchun xorij yurtlarini kezib chiqdi. Nihoyat 1929-yili yurt sog'inchi, ota-ona va qarindosh urug' didori uni vatanga qaytardi. Biroq uni vatanda mash'um taqdirning achchiq sinovlari kutib turgan edi. Chunki bu paytda sho'rolarning musulmon aholiga nisbatan qatag'on siyosati avjiga chiqqan edi. Ana o'sha davrlarda bu kishi endi 29-yillarga kelganda bu yurtga qaytmoqchi bo'ladi. Va yurtiga qaytib keladi va diplomlarini bir inson aytadiki, sizni diplomingiz bu bizi O'rta Osiyo tomonlarda bizni O'zbekiston tomonlarda ishlamaydi diplomingiz. Buni olsangiz ham, olmasangiz ham sizda hech qanday foyda ziyoni yo'q degandan keyin domla keyinchalik afs bilan eslaganlarda buni. Shu diplomini tashlab ketadi Afg'onistonga. Daryodan o'tish, Amudaryodan o'tishda. Shunday qilib yurtga kelib otasi Makkada vafot etadi, birga olib borgandan keyin va vasiyat qiladiki, endi onangni sen ziyorat qilgan bo'lam deb shuncha yil musofirda yurding. Men endi mana hayotim shu Hijoz yurtlarida qolar ekan, tamom bo'lar ekan, endi sen onangni oldiga borgin deb o'shiga vasiyat qilgan bo'ladi. Keyin shuning uchun o'sha yurtiga qaytib kelgandan keyin bu bizdagi vaziyatlar juda chigal bo'ladi. Boy badavlat insonlarni, ruhoniylarni ta'qib qilish, ularni hayotini izdan chiqarish, ularni o'zlari uchun dushman deb bilish siyosati tufayli bu kishini ham chet elda o'qib kelgan josus degan bir ayib bilan u kishini qamab qo'yishadi. Bir necha yil qamoqlarda yotadi. Bu orada ikkinchi jahon urushi boshlandi. Navbatdagi jazo muddatini o'tab qaytgan Muhammadjon domla endi urushga safarbar etildi. U 1942-yili urushda qattiq jarohatlangach, Rossiyaning sovuq mehnat lagerlaridan biriga yuborildi va bu mash'um joylarda 1946-yilgacha qolib ketdi. Yarador bo'lgandan keyin uni mehnat lageriga
koyuşadı. Ana şu yerde o kişi keyin urushdan keyin o'zining yurtiga qaytib keladi. Endi Hoji Xinistonning domlarining biografiyalari juda ham bir juda ham ta'sirli voqealarga boy tarix hisoblanadi. Hoji Xinistonini Tojikistonga Dushanbega borib qolishlari ham o'zi alohida bir tarix hisoblanadi. Bu kishini 1943-yilda O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari idorasi tashkil topganda u kishi endi bizning ilmimiz ham mana shu diniy idoraga xizmat qilsin degan ma'noda u kishi Toshkentga keladi u kishi. Bu yerda shayx Ziyoviddin Boboxon bilan ko'rishadi. U kishini keyin Tojikistonga hamsafar bo'lishlikka u kishini taklif qiladi. Tojikistonga borganlarda albatta u kishi endi musofir bo'lganlari uchun Yaqub Sharxiy masjidida istiqomat qiladi. Va bilamizki, bu Yaqub Sharxiy Naqshbandiya tariqatidagi ulug' pirlardan hisoblanadi. Hindiston domlarini bu qadar mashhur bo'lishlari, mo'tabar insonga aylanishlariga yana bir sabab, bu kishi fors tilini juda ham yaxshi bilgan va fors adabiyotini juda ham yaxshi bilgan. Hofiz asarlarini, Bedil asarlarini, Sa'di asarlarini juda ham mukammal bilgan va o'sha paytdagi tojikistonlik ziyolilarga o'zlarini ilmlarini u kishi hadya qilgan. Shuning uchun bu kishi ham hozir tilakamizda ham tojik xalqini ham o'zbek xalqini birdek ustozi darajasiga yetgan inson bo'ladi. Shunday qilib, Muhammadjon domla 1949-yili mavjud siyosiy tuzumga qarshi degan ayb bilan 25 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Bu safar uni Qozog'istondagi mehnat lagerlaridan biriga jo'natishdi. Albatta, 37-yillarga qatag'onlar barcha ziyolilarni chetlab o'tmagandek, bu kishining hayotiga ham juda katta salbiy iz qoldirgan. Yuqorida aytganimizdek, o'sha 49-yilda Tojikistonda yashab yurgan paytlarida mana shu insonni yana shu reaksion diniy ulamo chet elda o'qib kelgan deb yana qamashgan 25 yilga. 49-yilda. Lekin 53-yilda Stalin vafotidan keyin bu kishi ko'p xatlar yozgan, o'zini gunohsizligini isbotlab bergandan keyin bu kishini ozod qilishgan. Va o'sha paytlarda u Qozog'istonda mehnat o'sha majburiy koloniyada yashagan. Ana shu yerda ham u insonlarga yaxshilik qilgan. O'zlarining xotiralarida aytganki, o'sha qamoqxonada ishlab yurgan odamlar issiqdan ko'p kasal bo'lib qolgan deydi. Hozir bilan aytganimizda ichburuq kasal bo'lib qolganda, endi oshqozon kasal bo'lib qolgan. Shunda u kishi tibbiyotdan juda katta bir bilimga ega bo'lganlari uchun o'sha rahbarlarga aytadiki, qozonlarga shu yantoqlarni o'rib kelib qaynatinglar, oldin quritinglar. Shu qurigan yantoqlarni solib, qozonda qaynatib, shuni suvdan iching, ichsin hamma. Deb shunaqangi bir tavsiya berishadi. Shu bahonada o'sha juda ko'p millatli odamlar shu nadan najot topib tuzaladi. Bu kishiga hamma rahmat aytadi. Ana shu yerda ham, demak, Xudoy taolo bu odamga, odamlarga yaxshilik qilishni shu yerda ham muyassar qilganda. Bunaqangi hosillar juda ham ko'p. Bu kishini bir hayotlari butun karomatlardan iboratdi, mana Rossiyada bo'lgan holatlari ham juda ham ajoyib, ajoyib inson qoyil qoladigan rivoyatlar, hikoyatlar saqlanib qolgan. Shuning uchun biz mana shu Hoji Hindistonini hayotini o'rganganimizda 20-asrda ham shu Bahouddin Naqshbandga o'xshagan, yoki G'ausul Azamga o'xshagan, yoki Boyazid Bistomiga o'xshagan insonlar yashab o'tgan ekan degan xulosaga kelamizda. Hindistoniy domla Naqshbandiya pirlarining suhbatida ularni tarbiyasini olib, ko'p xizmatida bo'lgan odob va ilm sirlarini o'rgangan edilar. Shu boisdan ham odamlarga nihoyatda shafqatli va mehrli inson edilar. Ko'p yo'ldan adashgan, gunoh qilgan kishilarga hidoyat yo'lini ko'rsatishga ham harakat qilardilar. Bir kuni bir keksa kishi ko'p gunoh ishlarini qilib, tavba qilib, domlarning yonlariga kelib, menga shunday bir ish ko'rsatingki, toki Alloh taolo
Şu baştan beni günahlarımı keçirsa deb so'rabdilar. Şunda Hoji domla aytibdilar ki ayollarga ko'p mehr ve mehr ko'rsating va shafqatli bo'ling debdilar. Men shunday hadis eshitganman. Agar ki gunohlari tog'dik bo'lgan kishi bo'lsa ham, u yangi tuqqan ayolni yoniga borib, taom tayyorlab borib, uni farzandlik bo'lganligi bilan qutlab, mashaqqatdan qutulganligini aytib, shu taomdan yeyishini so'rasa va o'zi ham u bilan birga shu taomdan yesa va yig'lab duo qilishini so'rasa, agar ayol uni duo qilsa, barcha gunohlarini Alloh taolo kechiradi degan ekanlar. Qarangki, hoji domlani erkaklar ayollarga mehrli, shafqatli bo'lsalar, o'zlariga qanchalik ko'p yaxshilik kelishi mumkinligini juda oddiy va hayotiy misol bilan ko'rsatib berganlar. Muhammadjon domla Tojikiston Fanlar akademiyasi Sharqshunoslik institutining qo'lyozmalar bo'limida tarjimon bo'lib ishlay boshlagach, 2 yil arab tilidagi kitoblarni fors va o'zbek tillariga o'girish bilan mashg'ul bo'ldi. Xususan shu yillarda u Mahmud az-Zamaxshariyning Navobiq ul Kalim hamda Maqomat az-Zamaxshariy asarlarini arab tilidan fors tiliga, Imom Barzanjiyning Mavludun Nabiy asarini o'zbek tiliga, Imom Busuriyning Qasida-i Burda asarini fors tiliga, arab shoiri Farazdaqning İmam Zaynul Abiddin'ga bağışlangan qasidasını o'zbek tiliga tarjima qildi. O kishi arab tili tafsir hadisdan tashqari fors adabiyotini mumtoz namunalarini sharhlaganlar, tarjima qilganlar. Va İmam Buxoriyni Sahih Buxoriysidan ham ko'p qismlarini fors tiliga tarjima qilgan. Bu ham o'sha Farsi zabon xalqlarini talabiga ko'ra bo'lgan. Undan keyin Sheyx Sadiyni o'sha Bo'ston, Guliston asarlarini ham sharhlab berganlar. Undan keyin o'sha Banzanjini payg'ambarimizni hayotlariga bag'ishlangan Mavludun Nabiy asarini ham fors tiliga arab tilidan sharhlab berganlar. Yana boshqa tilshunoslikka oid, adabiyotshunoslikka oid asarlarni ham bu kishi tarjima qilgan. Endi shunday bir ajoyib bir holni ko'ramizki, Hoji domla qo'l urgan kitoblarni hammasi odamlar uchun juda zarur va bilishi kerak, o'qish kerak bo'lgan asarlarnigina tarjima qilganmiş. Biror bir asarini bir katta ehtiyojsiz tarjima qilmagan yoki misli sharhlamagan. Bu ham u kishini o'sha ulamolik bir taqdiridagi bir go'zal holatlar hisoblanadi. Va yana biz Hoji Hindistoniyni hayotini o'ylab aytamizki, ulamo xalqqa rahmatdir, o'ziga balo degan mashhur fikr bor. Ana o'sha bu kishini ham hayotda to'liq aks etgan. Ya'ni haqiqatan ham ulamolar payg'ambarimizni merosxo'rlari va xalqqa rahmat. Rahmat qilib yuborilgan. Agar shunday bo'lmaganda, bulardan bizga shuncha asarlar qolmagan bo'lardi. Ularning fidoiyligi, ularning o'zlaridan avvalgi ustozlaridan olgan bilimlarga sadoqati va uni keyingi avlodga uzatishidagi sa'y harakati, fidoiyligi juda ham bir ta'sirga sazovor holat hisoblanadi. Shuning uchun biz olim biz kitoblar yozganimizda ham, badiiy asarlar yozganimizda ham, teleseriallar ishlaganimizda ham biz ko'proq boshqa oddiy insonlar hayotidagi asarlardan, voqealardan ko'ra shu ulamolarning hayoti, ulamolarning ibrati, ularning insoniyligi haqidagi ko'p asarlarni biz ko'proq sahnalashtirsak, ko'proq yozsak, yoshlarimiz tarbiyasiga juda katta foyda bo'lgan bo'lardi deb hisoblaymiz. Mavlaviy Hindistoniy Qur'oni Karimning ma'naviy tarjimasi Bayon ul Furqon fi tarjimat il Qur'on kitobini tasnif etdi. Bu muborak kitob O'zbekiston Fanlar akademiyasi ilmiy xodimi, zahmatkash olim Sayfiddin Rafiddinov tomonidan 2006-yilda nashrga tayyorlanib, Mavaronnahr nashriyotida chop etildi. Mustaqillikdan keyin bu kishini merosni o'rganishga bo'lgan qiziqish juda ham tezlashdi. Birinchi navbatda u kishini Qur'on Karimni o'zbek tiliga ma'nolar tarjima qilganligi bo'lgan va bu o'z davrida arab xatidagi turkiy xatda yozilgan kitoblari litografik usulda ko'paytirilib,
şagirdler tomonidan juda ko'p marta chop qilingan ve bütün o'sha davrdagi ulamolarning har birini qo'lida bo'lgan shu kitob. Biz ham shu kitobni ko'rganmiz. Uni muqaddimalarini o'qib ko'rganmiz. Ayniqsa o'sha men bu kitobimni deydi yosh talib ilmlari uchun yozdim deydi va Qur'oni Karimni o'qishi bir ummonga o'xshatadi. Bir ummonki deydi, har inson o'zini bilimiga yarasha deydi, undan arif ochib deydi, o'ziga undan bahramand bo'ladi deydi. Hech bir inson bu ummonda hammasini men qamrab oldim, egalladim deya olmaydi deydi. O'zi so'z boshida shu fikrlarni aytadi. Hoji Domla tomonidan amalga oshirilgan mazkur kitobda Qur'oni Karimni tarjimasi bu o'zbek tiliga Farg'ona shevasida qilingan sharh hisoblanib, Qur'oni Karimni yangi o'rganmoqchi bo'lganlar uchun dasturul amal bo'lib xizmat qiladi. Anchagina ular uchun osonlik va qulaylik tug'diradi. Shuningdek, u yosh tadqiqotchilar, tilshunos olimlar uchun ham dolzarbligi yuqoriki, sababi mustaqillik yillaridan keyin amalga oshirilgan tarjimalar bilan qiyoslab o'rgansa, ayniqsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu kitob orqali o'zbek tilining jozibadorligi, o'zbek tilining boyligi ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mavlavi Hindistoniy Imom Buxoriyning Al-Jomi As-Sahih hadislar to'plamini, Burxoniddin Marg'inoniyning Hidoya, Imom Azamning Fiqhi Akbar, Abdurrahmon Jomiyning Sharhi Mullo, Muhammad Fazlul Imom Xayri Obodiyning Mirqotul Mantiq asarlarini ham sharh etganlar. Hoji Hindiston domlar birinchi navbatda o'zlarini faqih deb hisoblaganlar. Shuning uchun madrasalarda o'qitiladigan asarlarni sharhlab, hozir bilayotganimizda metodik jihatdan qayta yozib chiqishga juda ko'p vaqtlarini sarflaganlar. Mana Fiqhi Akbar deymiz İmam-ı Azam mazhabi. Demak, İmam-ı Azam mazhabini asosiy manbasini bu kishi xalqimiz bilish kerak, o'qish kerak deb shu kishiga İmam-ı Azam asarini ham sharhlab odamlarga tushuntirib bergan. Undan keyin İmam Buxoriyning asarini, undan keyin Burxoniddin Marg'iloniyning Al-Hidoya asarini. Bu ham fiqh sohasiga u kishini qo'shgan katta hissos hisoblanadi. Undan keyin yana tafsirni qanday tushunish kerak? Tafsir shunoslikka oid asarlarga ham u kishi sharh berganlar. Demak, bu shuni juda ham shug'ullanadigan sohalari juda ham serqirra bo'lgan. Mana shu narsa biz qomisi olim degan iborani shunda ishlatsak to'g'ri bo'ladi. Shuni ham alohida ta'kidlash kerakki, Muhammadjon domlaning tafsir, hadis, fiqh, islom tarixi, tasavvuf, adabiyot va odob-axloq haqidagi ilmiy ma'ruzalari yuzlab magnit tasmalariga shogirdlari tomonidan yozib olingan. Bu kishining katta meroslarining eng katta qismi audio va video magnitlarga yozib olingan hisoblanadi. Endi bu fan texnikaning taraqqiyotida biz o'sha eshitamizki, bir ustozimiz aytib berganlarki, Hoji Hindiston domlarining suhbatlariga xon taxtaning ustiga mikrofonlar to'lib ketardi deydi. Hamma deydi, hali shu ovoz yozish studiyasida ishlaydigan insonlar kelib domlani suhbatlarini deydi, magnitofonga yozib ketardi deydi. Keyingi jumaga deydi, uni ko'paytirib odamlarga sotishardi deydi. Shu darajada u kishiga deydi muxlis ko'p bo'lgan deydi. Ana o'shani demak fan texnika taraqqiyotining yuzlari Hoji Hindiston domlani yozgan asarlardan tashqari uni ovozlari, og'zaki suhbatlarini ham saqlanib qolishiga juda katta sababchi bo'lgan. Shuning uchun bizda ko'p keyingi davrda bu domlani asarlarini kitob holida chiqarishdan ko'ra audio holida tarqatish, videolarini tarqatish bizda anchagina urf bo'lgan. Shu mana shu suhbatlarida juda ko'p ta'lim tarbiyaga oid, juda ham bizni hayotimiz uchun zarur bo'lgan masalalardagi fikrlari, amri ma'ruflari, nahiy munkarlari juda ham ko'p. Bularni o'zini alohida o'rganib, hozirgi xatimizga olib, yozib, nashrga tayyorlab, nashr etsak, bu kishining merosini biz saqlab qolgan bo'lamiz va kelajak avlodga uni biz qo'llarga yetkazgan bo'lar edik.
Mavlavi Hindistoni 1989-yili 97 yoshlarida olamdan ko'z yumgan. Vafotlari oldidan ham bir karomat ko'rsatganlar. Vasiyatlariga ko'ra, o'zi istaganidek Mavlono Yaqub Charxi mozoriga dafn etilgan. Domlani 97 yoshda vafot etdik. O'sha xotiralardan birida u kishi tush ko'radilarda bir tushlarida bir ulug' oq libos kiygan zot o'zini huzuriga chorlaydi bu kishini. Bu g'olibo o'sha Yaqub Charxi bo'lsa kerak deb o'ylaydilarda, kim uyg'onib, yana bizga ham endi ruhlatimiz yaqinlashib qoldi shekilli. Agar qo'llaringdan kelsa, himmat qilsalaring, meni o'sha Yaqub Charxi hazratlarini poyiga qo'ysalaring, u kishi bilan men ham qabr bo'lsam deb vasiyat qilgan ekanlar. Keyin buni shogirdlari bu kishini vasiyatlarini bajarib o'sha joyga dafn etishgan. Har bir davr olimini o'zini zamonining tili bilan paydo qiladi degan fikr bor-ku. Mana shu fikrda yana bir isboti mana shu Hoji Hindiston domlani hayotlari hisoblanadi. O'sha Buxoro madrasasidagi yoki o'sha davrdagi 19-asrdagi barcha madrasalarda o'qitilgan ulug' kitoblarni, asarlarni Hoji Hindistoni o'zini bir shaxsiy xotirasida saqlab keyingi avlodga qoldirgan zot hisoblanadi. Shuning uchun biz bu insonni hamisha qadrlashimiz kerak va buni asarlarini zamonaviy o'zbek adabiyotida chiroyli qilib nashr etib, ko'p tomli kitoblarni chiqarishimiz kerak. O'ylaymizki, 20-asrning taniqli kishisi, yirik olimi Muhammadjon Hindistoni ilmiy ijodiy faoliyati tadqiqotchilar tomonidan hali ko'plab o'rganiladi va allomaning yangi ijodiy qirralari kashf etiladi.